Bir necha kundan buyon ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyati tumanlaridagi qator bog'chalarda bolalar ovqatdan ommaviy zaharlangani haqidagi xabarlar o'z aktualligini yo'qotmay kelmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, tarbiyalanuvchilarning salomatligidagi o'zgarishga sifatsiz sut mahsuloti iste'moli sabab qilib ko'rsatilgan. Ko'ngillaynash, isitma kabi alomatlar bilan tuman tibbiyot birlashmalariga yuqumli kasalliklar bo'limiga murojaat qilgan bolalar soni esa kecha 26 sentyabr holatiga ko'ra 1900 nafarga yetgan. Muxbirimiz vaziyatni yaqindan o'rganish maqsadida Toshkent viloyati sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasi mas'ullari bilan birga tuman shifoxonalariga bordi. Toshkent viloyatidagi bog'chalarda ommaviy zaharlanish oqibatida shifoxonaga murojaat qilgan bolalar soni 2000 nafarga yaqinlashdi. Bemorlarning aksar qismida isitma, suvsizlanish va qayt qilish holatlari kuzatilgan. Vaziyatga oydinlik kiritish uchun ijodiy jamoamiz bilan shifoxonalardan biriga yetib keldik. Piskent tumanidagi yuqumli kasalliklar shifoxonasi bizning asosiy manzilimiz bo'ldi. 24 sentyabr kuni ro'y bergan noxushlik bugun kasalxona palatalarini bemor bolalar bilan to'ldirgan. Shifokorlarning so'zlariga qaraganda, shikoyat qilib kelgan bolalarning ma'lum bir qismida zaharlanish holatlari kuzatilgan. Ulardan ko'rikdan o'tkazilib, sog'lomligi aniq bo'lganlari esa uylariga qaytarib yuborilgan. Ertalab yaxshigina ketganidir. Keyin soat 3-4larda endi keyin qorni og'rib, oddiy hol deb o'yladik uni. Ana isig'i chiqqan, mana o'zi aytayapti. Oddiy hol deb tomoq og'rigan deb o'yladik. Ovqat yeganingizdan keyin nima bo'ldi? Uyda kechasi bilan ishim chiqdi. 24-dan boshlandi. O'sha kechqurun bezovta bo'lish boshladi. 10:30da issig'i chiqdi. Keyin o'zim tushirishga harakat qilib ko'rdim, tushmadi. Ko'tarilib ketdi, 39 ga chiqib ketdi. Keyin bu yoqqa olib keldik. Qancha muddatdan keyin yana bog'chaga qaytadi qizingiz? Endi bunisini bilmadim. Avval o'zim yaxshilab uyda g'amxo'rlik qilaman. Bir oycha o'zim nazoratimda bo'ladi. Aynan nimadan zaharlangan? Sut mahsuloti deyishoti bilmadim. Yo go'sht, yo sut deyishoti aniqini endi bilmasam. Demak, yuqumli kasalliklar bo'limiga 24 chesloda kechki paytga bemorlarimiz qabul qilishni boshladik. 67 ta kasalni biz qabul qildik. Hammasida bir xil shikoyati bor: qorin og'riq, ko'ngillaynish, axlatini suyuq kelishi. Hammasiga birinchi yordam berib, kerakli bo'lgan muolajalarni hammasi buyurtirildi. Ertasi kuniga bolaning 50% yaxshi bo'lib qolishdi. Oqqo'rg'on, Bo'ka, Piskent, Qo'yichirchiq, Bekobod tumanlari hamda Olmaliq va Nurafshon shaharlarida 23 ta davlat bog'chasi bor. Ma'lum bo'lishicha esa ularning faqat bittasida ovqatdan zaharlanish holati kuzatilmagan. Mutasaddilarning so'zlariga ko'ra, mazkur bog'chalarga oziq-ovqat mahsulotlarini 3 ta outsourcing korxonalari yetkazib bergan. E'tiborli jihati, ular ham sut va yog'liligi 3.2% bo'lgan kefir mahsulotlarini bitta kompaniyadan sotib olgan. Albatta bizga tezkor xabarnoma shu 24-kun kechki payt yetib keldi. Zudlik bilan biz joyga chiqdik. Barcha mutaxassislar jalb qilindi. Qayd qilingan har bitta obyektlarga borib chiqildi. O'rnatilgan tartibda barcha bolalar iste'mol qilgan ovqatlardan laboratoriya tahlillari uchun namunalar olingan, bemorlardan namunalar olingan. Holat yuzasidan 25 sentyabr kuni Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi Tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ishga aloqador jami 7 nafar shaxs protsessual tartibda ushlangan va hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Sevinch Mardonova, Bekzodjon Zokirov, Toshkent viloyati.